Yigitlarimning sarasi, sinfimning крашы, botirim mening. Sen aqlli, farosatli, o'zingni hammaga o'rnak qilib qo'yishga loyiq yigitsan. Sening chiroyli kulgiching menga juda yoqadi. Lekin ozmuncha yalqovliging bor. Hayotda o'z o'rningni topish uchun yalqovlik qilma, harakatdan to'xtama. Men senga ishonaman, bolam. O'z hayotingni chiroyli bo'yoqlar bilan bo'yashingga ishonchim komil. Husnixatingga e'tibor ber. Hamma fanlarga puxta tayyorlan. Kelajaging porloq bo'lsin. Seni a'lochilar safida ko'rish niyatim bor. Oq yo'l, bolam. Timur, sen juda zehnli bolasan. Mening seni juda yaxshi ko'rishimni bilasan. Men senga sinfdagi o'g'il bolalarni ishonib topshiryapman. Shularga bosh bo'lib, ularni biriktiradi degan umiddaman. O'zingga kelsak, yalqovligingni yig'ishtir, bolam. Sendan umidim katta. Kelajakda yaxshi kasb egasi bo'lishingga, yaxshi o'qishingga ishonaman. Uchchilar safida seni ko'rgim kelmaydi. Menga bergan va'dangni bajaradi degan umiddaman. Makkaga olib borish niyating uchun katta rahmat. U so'zni birinchi sinfda aytganingda ko'zimga yosh kelgandi. To'g'ri yo'ldan toymay, maqsading sari to'xtamay harakat qil, bolam. Zarina, sen mening aqlli, dono, kamtarin qizimsan. Meni ilmiy ishlar bo'yicha viloyatgacha olib borgan aqlli qizim. Sendek shogirdim borligidan faxrlanaman. Sening she'rni ifodali o'qishing, fikringni erkin bayon etishing menga juda yoqadi. Mening sendan umidim katta. Sinfning birligiga o'z hissangni qo'shadi deb o'ylayman. Oldinga qo'ygan maqsading sari to'xtamay harakat qil. Maktabimiz nomini olimpiadalarga borib yuqori ko'taradi deb o'ylayman. Kelajakda menga o'xshagan fidoyi ustoz bo'lishingga tilakdoshman. Oq yo'l, qizim. Ko'p kitob o'qi. Damir, mening kichkina matematikim. Sen aqlli, odobli yigitsan. Sening o'zingni tutishing, do'stlaring bilan bo'lgan munosabating menga juda yoqadi. Men sen bilan faxrlanaman. Sendan umidim katta, bolam. Oldingdagi barcha dovonlarni oshib o'tib, maqsadingga yetishingga ishonaman. Yozuv kalligrafiyangga e'tibor ber. Ko'proq kitob o'qi. Ko'p o'qigan ko'p biladi, bolam. Shahar, oblast, respublika olimpiadalariga borib, sovrinli o'rinlarni olishingga ishonaman. Kelajaging porloq bo'lsin. Harakatdan to'xtama, bolam. Men senga ishonaman. O'zingni ehtiyot qil. Oq yo'l, bolam. Sevinch, mening asal, shirin qizim. Sen juda aqlli qizsan. Sabr matonatni sendan o'rgansam bo'ladi. Sendek shogirdim borligidan faxrlanaman. Lekin senda o'zingga degan ishonchsizlik ham bor. Bu hayotda senga zarari tegishi mumkin. Doim o'zingga ishon. Kim nima desa desin, quloq solma. Oldinga qara. Mening bosiq, muloyim bolam Ahmad. Sening mayin ovozing, oqko'ngil fe'l-atvoring menga juda yoqadi. Sportdagi ko'rsatayotgan yutuqlaringdan juda ham faxrlanaman. Kelajakda sendan yaxshi trener chiqishiga ishonchim komil. Lekin u uchun ham o'qish kerak. Yalqovliging hozircha ustun kelyapti. Trener bo'lish uchun ham o'qish kerak, buni unutma. Husnixatingni to'g'rilaydi degan umiddaman. Hamma fanlaringni ko'tarish kerak.